Loyiq Mens. Deda, mashhada скидка bo'layotgan. Kiraylik, yuring. Voy, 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 yurcha, bir ko'raylikcha. Quloq miyamni Mana, yedingda yuring. sen, bola. Mana. Shu do'konni o'zi Yangi Qo'rg'onni trendga chiqarib yuborgan. Qani, kim bor o'zi? Chaqir. Keling, buva, assalomu alaykum. Sen askiya boshlading, uyimizda janjal. Qani, ko'rsat o'sha askiyadagi kiyimlaringni. Deda, askiya emas, aksiya, aksiya. Ha, Aksiya. askiyadagi kiyimlarda. Aksiya. Ha, buvajon, sizlarni o'ylab aksiyani davom ettiryapmiz yana. Hay, молодец. Mana bu shimlaring qanchadan ekan, bolam? 89 mingdan, buva. Rostdan a? Mana pastdagi shimlaring qanchadan? Bu qatorimiz 69 mingdan, buva. Ammo narxlarni ham sindiribsan-da, bolam. Da, mana futbolkalar 39 mingdan ekan, olib bering. Maltat. Ha, mana bu qatordagilarchi, bolam? Dada! Bu qatordagilar ham Qurbon hayiti munosabati bilan 69 minggacha qoldi, buva. Ha, bola tushmagir. Bolajonim, shu bolamga bir nokmi, lukmi deydi. O'shanaqa qilib bergin. Bo'ldi, buva, luk bo'lsa lukda. O'g'iltoy. Jav yoq. Ha, tanla. Ha? Tanlayman hozir. Foydam değmese ükeməzsən. Mən o dərd çektim, biləməzsən. Ailəm yığılsa güləməzsən. Ey sən hələ özün dost eməzsən. Foydam değmese ükeməzsən. Mən o dərd çektim, biləməzsən. Ana. Tatay, tatay, tatay. Tatay, tatay, tatay. Ha, bo'ri bosar. Yasha. Aziz yangi qo'rg'onliklar, siz so'radingiz, biz aksiyani bombasini boshladik. Qurbon hayit munosabati bilan 15 maydan 27 maygacha Loyiq Mens do'konimizda aksiya e'lon qildik. Hoppa, do'konimizga tashrif buyurasiz, boshdan oyoq luk qilasiz, скидка narxda va bonusiga bittadan soat qo'shib beriladi. Shart qanday deysizmi? Sharti juda ham oson. Bizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoni tagiga eng ko'p do'stingiz belgilagan bo'lishingiz kerak. Loyiq Mens, siz sifatli sizga loyiqsiz. Barchani Loyiq Mens do'konimizda kutib qolamiz. Man